Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli muxlislar, musofirda yurgan vatandoshlar, omonmisizlar, salomatmisizlar. Xudo xohlasa 11 iyul kuni Moskva shahri metro Cherkizskaya restoran Badaxshonda, xudo xohlasa ajoyib konsert dasturimiz bo'lib o'tadi. Barchalarni lutfan taklif qilaman, inshaalloh kelinglar, ajoyib bo'ladi. Xudo xohlasa sizlar kutgan konsert, sizlar kutgan ajoyib insonlar o'sha yerda bo'lishadi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.